Dasturimizning avvalgi sonlarida xabar berganimizdek, prezident Shavkat Mirziyoyev 18 mart kuni qishloq xo'jaligi va oziq-ovqat sanoat sohalarida investitsiyalar jalb qilish hamda eksportni ko'paytirish masalalari muhokamasi bo'yicha videoselektor yig'ilishi o'tkazgan edi. Davlat rahbari yig'ilishda 2023 yilda yurtimizda 23 million tonna meva-sabzavot yetishtirilib, oziq-ovqat sanoatida 86 trillion so'mlik mahsulot ishlab chiqarilganini ta'kidlab o'tgandi. Shu bilan birga yig'ilishda qishloq xo'jaligi mahsulotlari eksportini qo'llab-quvvatlashga har yili 700 milliard so'm, ishlab chiqarishni ko'paytirishga 1 trillion so'm miqdorda mablag'lar yo'naltirilayotgani aytilgan. Ammo natijalar ajratilayotgan mablag'larga yarasha bo'lmagani tanqid qilingan. Bu borada 1 million gektar g'aladan bo'shaydigan maydon, 508 ming gektar aholi tomorqasi, 260 ming gektar aholiga bo'lib berilgan yerlar imkoniyatidan to'liq foydalanilmayotgani ta'kidlanib, ayrim tumanlar umuman meva-sabzavot eksport qilmagan yalligi aytib o'tilgan. Shuningdek, eksportchi korxonalarni aylanma mablag'larini to'ldirishga joriy yilda biznesni rivojlantirish bankidan 1,5 trillion so'm resurs yo'naltirilishi rejalashtirilgan. Bu mablag'lar evaziga eksportchi korxonaga fermer va tayyorlov ombori bilan tuzilgan shartnoma summasining 50%igacha imtiyozli kredit beriladi. Kreditlar 18% stavkada 6 oy imtiyozli davr bilan 1,5 yil muddatga ajratiladi. Mazkur topshiriq ijrosi yuzasidan Asaka Bank ham faol ishtirok etadi. Bu borada hozirda biznesni rivojlantirish bankining chek biznesni rivojlantirish jamg'armasi kredit liniyasidan foydalanish bo'yicha kelishuv bitimi imzolandi. Bundan tashqari ushbu yig'ilishda alohida oziq-ovqat sanoatiga imkoniyatlari to'g'risida yana tahlillar ko'rib chiqildi. Unga ko'ra joriy yilda shu ishlab chiqarishni oziq-ovqat sanoati ishlab chiqarishni 100 trilliondan oshirish va eksport salohiyatini 1 milliard dollardan oshirish rejalashtirib olindi va ushbu rejalarni amalga oshirish maqsadida banklarga jami 310 million miqdordagi mablag'lar taqsimlab berildi. O'z navbatida Asaka Bank ham ushbu mablag'larni ishlatgan holda Xalqaro tiklanish va taraqqiyot bankining Farg'ona vodiysida qishloq tadbirkorligini rivojlantirish, qishloq xo'jaligini modernizatsiya qilish va qishloq tadbirkorligini rivojlantirish ikkinchi faza liniyalari orqali moliyalashtirish ishlari davom ettiriladi. Shu moliyalashtirish ishlaridan boshlangandan so'ng bu yil hisobidan Asaka Bank ushbu yuqorida aytib o'tilgan sohalarga jami 2,13 trillion so'm kreditlar ajratilishi rejalashtirilgan bo'lib, bu o'tgan yilgi ko'rsatkichga nisbatan 2 barobar ko'p. Ma'lumot o'rnida sohadagi loyihalarga yo'naltirish uchun banklarga 210 million dollar mablag' taqsimlangan. Ushbu choralar orqali tayyor oziq-ovqat eksportini 200 million dollarga olib chiqish imkoniyati yaratiladi.